bu kishi so'rayaptilarki bu kishi aytyaptilarki muazzin machitda yo'q bo'lgan paytda bir do'stimiz ozon aytib turadi muazinlikni shartlari bormi ozonni sharti bormi ozonda sunnat shuki birinchi bo'lib usti boshi ta pok tahoratli bo'lishi kerak ikkinchisi ozonni talaffuzlarini to'g'ri talaffuz qila olish kerak ozonni to'g'ri aytsin toiki ollohning chaqirig'i bo'lgan islomni shiori bo'lgan azon noto'g'ri talaffuz eytilmasin va imkon qadar go'zal chiroyli aytsin rasulakam alayhisalotu vassalom ibn zayd ozonni tushda ko'rgan odam ibn zayd keyin hazrati umar roziyallohu anhu ham chiqdi ozonni ko'rdim lekin payg'ambar alayhisalotu vassalom aytdilarki abdulloh aka sen o'sha ko'rgan tushingdagi kalimalarni bilolga o'rgat a andaan deganlar bu ovozi yaxshi deganlar ovozi xush ovoz bu aytsin ozonni shuning uchun ozonni xush ovozi odam aytishi kerak va ozon aytuvchi imkon qadar chiroyli ovozda ozon aytishi kerak eshitgan odam beixtiyor shu masjidga e tomon tamam, yurgisi kelib qolsin kerak bo'lsa muozini ko'rgisi kelib qolsin qanaqa odam bugun shunaqa chiroyli ozon aytyapti deb hmm? keyin yana bitta narsani men sizlarga o'zi aytmoqchi bo'lib yurgan edim vaqt soat kelib videosini ham agar yaxshi chiqqan bo'lsa qo'yib beraman ozon vaqtida ozon vaqtida chiroyli salobatli libosda bo'lish ham mustahab ekan madina munavarida ikki uch marta namozga ozon aytgan paytga to'g'ri kelib qoldim ravzaga kirganimda shunda bir gal shomda ko'zim tushib qoldi madina munavarida haramda bir supa bor o'sha supaga chiqib ozon aytadi muazzin raza ravzani ichi ravzada o'zi mana shu minbarni sal buyog'ig'ida ozon aytishdan oldin ularda bir yaxshi odat bor ekan muazzin tep yelkasiga ridoni tashlab keyin ozon aytar ekan ozondan keyin yana yechib qo'ydi o'zi ridosi bo'lsa ridosi rı, bilan ozon aytar ekan ridosi bor rizosi bilan takbirni aytdi ridosi bor edi takbir aytaverdi azon aytuvchi muazin yelkasida ridosi yo'q ekan haligi arablarda tepadan kiyadigan zarchaponi ki, borku o'sha rido bo'ladi ridosi taxlanib turgan ekan ozon vaqti kelgan paytda ridoni olib o'shani shallolasini yelkasiga ilib ozonni aytib yana yechib qo'yib namoz o'qidi demak ma'lum bo'ldiki ozon uchun o'sha libosni kiygan ekan shuning uchun ozon aytuvchi kishi chiroyli libosda islomni shiorini kuylayapti xushu huzur bilan tazarro bilan aytishi mana bu ozondagi demak odob talablardan endi ozoni talaffuzini to'g'ri aytish uni kalimalarini to'g'ri talaffuz qilish bu endi e, kitoblardan ustozlardan o'rganib olinadi ozon borasida o'zi san'at ham bor ijozalar ham bor bu payg'ambar alayh vassalomdan beri davom etib kelayotgan san'atlar saqlangan ba'zilar bu san'atlarga shubha tug'dirishga urinadi lekin ulamolarimiz yo'q bu san'atlar isbotlangan tasdiqlangan deb aytadilar va demak qozonni ana shunday ustozdan o'rganib olinsa yana ham maqsadga muvofiq bo'ladi